Tarixdagi eng shafqatsiz chempion deb nom olgan afsonaviy Mayk Taysonning pik davridagi kunlik mashg'ulotlar jadvali qanday edi? Ma'lumotlarga ko'ra, Taysonning kuni tongda soat 4:00 da uyqudan turib, 7-8 kilometrgacha yugurishdan boshlangan. Kunduzi 12:00 da zalda 10 raundgacha sparingda ishlagan. E'tiborlisi, odatda har bir 2 raunddan so'ng Taysonga yangi sparing sheriklar berilgan. Og'ir sparinglardan so'ng Tayson umumiy jismoniy mashqlarni, ya'ni turnik, brusya, arjimaniya, press, oyoqda o'tirib turish, trapetsiyaga shirak mashqlarini ketma-ketlikda bitta krugda bajargan. Jami 7-8 podxodgacha ishlagan. Hammasi bo'lib Tayson 2100 gacha o'tirib turgan. 500 dan oshiq turnik, brusya, 2000 ga yaqin press va 550 martacha shirak mashqlarini bajargan. Shundan so'ng lapada zarbalar texnikasi, og'ir meshokda zarba kuchini oshirgan. Keyin skakalka, boy steniu, mayat. Trenirovka yakunida zarbalarga chidamlilikni oshirish uchun treneri Taysonning tana qismiga medbolda zarbalar berdi. Taysonning o'zi esa yerda medbol bilan shu ko'rinishda tanasini chiniqtirgan. Bosh qismini zarbalarga chidamliligini oshirish uchun Tayson kurashchilarning most mashqini 10-15 daqiqa atrofida bajargan. Tayson shtanga va gantellar bilan mashqlarni asosan pik davridan keyin bajarganligi aytiladi.